Apa, man keldim. Bu yana ukam keldi, ukaginam keldi. Ukang. Keyin qani, ukajon? Man uydagilar bilan tortishdim, bir hafta endi sizlar bilan yashayman. Mayli, ukajon, birov yashasang ham mayli. Ye, ukajonim. Yazim. Yaxshi ko'ribsanmi? Yaxshi ko'ribsanmi? Bir hafta biz bilan yashaysanmi? Ha, sizlar bilan Qani bir hafta o'zi как раз ishlab boradi san bilan. Qani yur, qani. Menga qaragin, bizlar bilan bir hafta yashaykanmizmi? Ha, bir hafta. Ha. Qani jiyan, bitta bir suv bor edi, o'sha suv bilan toshaylik, qani yur, qani ukajonim. Yo'q, yazim, ozgina belim mazasi yo'q. O'zi toshing. Beliz mazasi yo'qmi? Xotin qaraqan kimdir sani chaqiryapti, bor qani. Beliz og'riyaptimi? Qani bitta ko'raylik, qani belizni. Qani. Ey, xotinjon, boravering siz, boravering. Hozir buni belni ko'rib qolamizda, bormi og'riq? Menga qara. Ukang bilan yerlarni sal yig'ishtirishimiz kerakda, chaqir qani ukangni. Ukamni ko'p ham ishlatmang. Ko'p ishlatgani yo'q, o'zi umuman ish qilgani yo'q. Qani Ko'p ishni o'zingiz qiling, ukam. Chop, ukang chaqir. Ana bu yerlarni tozalash kerakda, ukajon. Man sizlarni ko'rishga kelganman, mardi ko'rman man sizni. Xotin, bitta choy qo'ying qani siz. Ha. Keyin man ketaman, apa. Ukajon, ketobsanmi? Oy, o'tir, o'tir. Yo'q, apa, ketaman. O bir 3 kun, 4 kun turarding. Hay bo'pti, bir kun qolaman. Ha, bir kun qolasizmi yana? 2-3 kun qoling. Qani xotinjon, choy Yo'q, olib apa, chiq. shoshmang, man ketaman. Yo'q, qoling siz 1-2 kun. Ha, qolsangiz bo'ladi bir.